Ku aktyordirman. Sahnada rol o'ynashga majburman. Lekin sizlarchi? Meni bachkana, bema'ni, masxaraboz deb ataysizlar-u, lekin o'zingiz Instagram, TikTok degan masxarabozlikning uyasida bachkanalashib ketayotganingizni sezmayapsiz, azizlar. O'sha bema'no, mantiqsiz videolaringizni internetda ko'z-ko'z qilishga hatto uyalmay qo'ydinglar a? Ha, qo'sh tirnoq ichidagi jonli efirlaringizni-ku aytmasa ham bo'ladi. Oldingizda men ham masxaraboz bo'lmay qoldim. Chunki men